Assalomu alaykum Wors kuzatuvchilari. Yonimda turgan akamiz Ahrorbek aka, assalomu alaykum. Akamiz Wors brendining sotuv bo'limi rahbari bo'ladi. Ahrorbek aka, bu mahsulotlar qayerdan kelyapti? Nima mahsulotlar? Shu haqida tomoshabinlarga ma'lumot berib o'tsak. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Hozir bu ko'rib turganinglar asosiy bizni ish faoliyatimizdagi asosiy xom ashyoyimiz MDF mahsuloti. Bu ko'rib turibsiz-ki, hozir juda ko'p miqdorda, ya'ni 4 ta furada MDF keldi. Bu MDFlar Xitoy davlatidan keldi. Asosan o'zi MDFlar shu Rossiya hududidan keladi. Endi biz Wors brendi shu narsani birinchilardan bo'lib harakat qilib, shu Xitoydan ham shu o'zimizni talabga o'sha Rossiyadagi MDFlarning sifati darajasida yetkazib berish uchun harakat qilib, shuni topib olib kelishga harakat qildik. Mana endi birinchi hozir boshlanish arafalariga keldinglar. Shuni kelib, endi buni sekin tushirib, ishlab chiqarib joylay qo'yib, hozircha inshaalloh sifatlari yaxshi. Biz niyat qilib Qancha ob'yomda yuk keldi hozir? Hozir umumiy miqdori bitta furada 960 tadan, ya'ni mana bitta ko'rib turganinglar bu bitta anaqasi 80 ta bo'ladi. 80 ta. Ha, 80 ta. Nechta fura keldi shunda? 4 ta fura keldi aka. Mana ko'rsatishingiz mumkin, bu yerda ko'rsataverasiz. Mana bu yerda ham fura. Bitta furasini tushirib oldik. Bitta furasini tushirib bo'linibdi. Mana bu yerda yana bitta yuk turibdi. Videoda yaqin olib kelasiz. Ahrorbek aka, mana shunda 80 ta bo'ladi dedingizmi shunda? Ha, bu bitta shu qismida 80 ta MDF bo'ladi. Tepasiga va pastiga shu hozir buni o'zi razmeri asosiy biz ishlatiladigan yo'nalishda 0.5, ya'ni 0.6 santimetr deb qo'yamiz. Shu anaqada. Endi bu tepasidagi anaqalari bu himoya hisobida. 0.7 yoki sal kattaroq anaqada bo'ladi. Shu. Endi ba'zi bir holatlarda mana tepadagilarda bundan-da kattaroq anaqada bo'ladi. Tepadagi va pastdagi yuqori qismi. Ha, yuqori pastdagi qismlar. Ahrorbek aka, mana shu bitta furani qanchada ishlab chiqarib olasizlar? Bu bitta furani biz endi hozirgi tayyor mahsulot olib kelish. Tayyor mahsulot olib kelishgungacha bo'lgan jarayon biz o'zimizni quvvatimizdan kelib chiqib 3 yoki 4 kunda shu bitta furani ishlatib tugatamiz MDF mahsulotlarini. Abbos aka, endi hozir sizga shu kelgan yangi MDFlarni biz endi hozir keliboq ishlab chiqarish jarayonini boshlaganmiz. Shu holatda ko'rib, bir qator qisqacha ma'lumotlar berib ketamiz. Juda bo'ladi. MDFlarimiz shu yerlarga kelib tushiramiz. Ha. Ko'rishingiz mumkin, mana MDFda aralanish jarayoni boshlangan. O'sha yangi hozir Xitoydan kelgan MDFimiz. Burada turgan mahsulotlar mana shular. Ha. Mana shu holatda bizga kerakli razmerlarga bo'linadi. Birinchi mana arramizda 9 arrada bo'linadi. Keyin mana frezerlarda shu burchagini avval shaklida keltiramiz. Mana hozir yangi adam ishlab boshlandi. Sifati yaxshimi oldingilardaqa? Ko'rib turibsizlar, mutaxassis akamiz mana buni sifatini ham shu oldingi keladigan MDFlarimizdaqa yaxshi sifatda deyapti. Xohlasa jarayonga kirildi. Shu tartibda aytganimdek uzog'i 3 kun yoki 4 kunda bu bitta fura endi ishlatib olamiz. Bu yuklar qayerga ketyapti? Bu yuklar hozirda o'sha klientlarimizga tashqaridagi anaqaga bitta upakovka jarayon qilinadi, upakovka qilib tashqarida shu omborimizga olib chiqiladi. Bu yerda bizda misol bitta klientga bir vaqtda tayyorlanmaydi. Bir vaqt o'zida 5 ta 6 ta klientga mahsulotlarni tayyorlaymiz. Shu hozir ko'rib turgan MDFlar oxirgi holatda kelib chiqib, mana shunday tayyor mahsulot ko'rinishga keladi. Bu biz endi shu upakovka qadoqlash bosqichimiz holatida mijozlarga jo'natamiz. Bitta furadan necha ming dona chiqadi mana shu mahsulot? Bu taxminan hisoblaydigan bo'lsak, bitta furadan boringki bir 20-30 ming chiqadi. Abbos aka, ko'rganingizdek, o'sha MDF holatidan keyin oxirgi bizdagi bosqichi shu qadoqlash jarayonidan keyin mana shu tartibda shu omborimizga qo'yib chiqamiz, mijozlarga shu tartibda upakovkalab, sifatini saqlagan holatda jo'natamiz. Hurmatli YouTube kuzatuvchilari, do'kon egalari va shu uy qurilish qilmoqchi bo'lgan insonlar
kimga mana shunday MDF mahsulotlari va baget mahsulotlari kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlar orqali bemalol akalarimizga aloqaga chiqishingiz mumkin. Birinchi qo'ldan eng arzon va sifatli narxlarda qilib berishadi. Kanalimizga obuna bo'ling, videoga like bosing, ko'p insonlarga manfaatli bo'lish uchun.